Sharqning buyuk allomalaridan biri, ulug' muhaddis Al-Imom Buxoriy majmuini ziyorat qildi. Bu yerdagi ulug' alloma qabri qoshida uning ruhi yod etilib, Qur'oni Karim tilovat qilindi. Suharda janobi olilari Imom Buxoriy qabrini tavab qilib, shu yerdagi masjidda 2 rakat namoz o'qidi. Shundan keyin mehmonlar ziyoratgohni ta'mirlash, obod qilish tadbirlari bilan tanishdi. Shuni qayd etish kerakki, keyingi paytda bu yerda keng ko'lamdagi ishlar amalga oshirildi. Va u yurtimizning ajoyib me'moriy qadamjolaridan biriga aylandi. Sharqning buyuk allomalaridan biri, ulug' muhaddis Al-Imom Buxoriy majmuini ziyorat qildi. Bu yerdagi ulug' alloma qabri qoshida uning ruhi yod etilib, Qur'oni Karim tilovat qilindi. Suharda janobi olilari Imom Buxoriy qabrini tavab qilib, shu yerdagi masjidda 2 rakat namoz o'qidi. Shundan keyin mehmonlar ziyoratgohni ta'mirlash, obod qilish tadbirlari bilan tanishdi. Shuni qayd etish kerakki, keyingi paytda bu yerda keng ko'lamdagi ishlar amalga oshirildi. Va u yurtimizning ajoyib me'moriy qadamjolaridan biriga aylandi.